Assalomu alaykum, tabassumni yaxshi ko'radigan, yaqinlariga doim yaxshi kayfiyatni ilinadigan, xuddi qalbidagi chehrasi ochiq, yaxshi insonlar, kulgu, hazil, yaxshi kayfiyat inson umrini uzaytiradi deyishadi. Biz ham sizni umringiz uzoq bo'lishi uchun yana xizmatingizdamiz. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlarimiz, sizlar bilan yana Mening yurtim telekanalida omon-omon dasturda uchrashib turganimizdan juda ham xursandmiz. Bugun 1-aprel sanasi, hazil mutoyiba kuni. Shunday ekan, bugun yaqinlaringiz, do'stlaringiz, hamkasblaringiz, ana bo'lsa begona odamlarga ham hazil qilsangiz bo'laveradi. Bugungi kunda albatta bu hammasi kechirimli. Albatta. Assalomu alaykum azizlar. Yana bir munavvar tong barchamizga qutlug' kelsin. Donishmandlardan biri shunday degan ekan: "Hayotni sevsang, vaqtni boy berma. Zero vaqtdan hayot yaratiladi." Shunday ekan, biz ham sizni vaqtingizni unumli o'tish uchun, sermazmun o'tish uchun chiroyli dastur tayyorlaganmiz. Albatta. Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. Xo'sh, qani omon-omonchilar, bugun bizga qanday ma'lumotlar va qanday qiziqarli holatlarni taqdim etasiz deb bizga ishtiyoqmand bo'lib turgan aziz yurtdoshlarimiz, eng avvalo biz sizga O'zbekning eng ulug' kalomi assalomu alaykum deymiz yana bir bora va Mening yurtim telekanalida omon-omon dasturini navbatdagi qiziqarli sonini e'tiboringizga havola qilamiz. İlk mehmonlarimiz bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlar orqali o'ziga xos yo'nalish bilan ko'plab muxlislariga ega bo'lib borayotgan iste'dodli aktyor va blogerlar. Bobur FM nomasida tanilgan Boburjon Shavkatov hamda ularning hamrohlari Feruz Bahodirovni birgalikda taklif etamiz. Marhamat. Sizlarni ko'rib turganimizdan juda xursandmiz. Taklif uchun rahmat. Biz sizlarni kutgandik. Bizning hamkasbimiz bilan yaxshilab iliq ko'rishganingizga qaraganda yaqin tanishsizlar. Biz buni bilgandik-ku. Biz dinozavr paytidan beri tanishmiz degan bo'ladi. Albatta, xush kelibsiz. Demak, sizlarga ilk savolimiz, mana Bobur so'nggi paytlarda umuman jamoangiz bilan birgalikda tasvirga olayotgan videolaringiz ancha shov-shuvlarga sabab bo'lyapti. Ko'rishlar soni ham sezilarli darajada yuqori. O'zi umuman ayniqsa oxirgi olgan videolaringiz o'sha open budget yoki bo'lmasam syomka qilish mumkin degan o'sha videolaringiz ancha shov-shuvlarga, muhokamalarga sabab bo'ldi. Uzr, kechirasiz. Bizda syomka qilish mumkin emas. To'g'ri, qonunda mumkin, lekin bizda mumkin emas. Qonun bo'yicha tashqarida olish mumkin, ichkarida olish mumkin emas. Kun o'xira qilib olishingiz mumkin, sifatli olish mumkin emas. Telefonda olishingiz mumkin, lekin kameraga olish mumkin emas. Telefonli sifatli bo'lsa, chiroqlar bilan olish mumkin emas. Boshqalarni olish mumkin, lekin mani olish mumkin emas. Mani chiroyli olishingiz mumkin, quruq qilib olish mumkin emas. Rasmga olish mumkin, lekin videoga olish mumkin emas. Rasmni yerga bitta video qilish ham mumkin emas. Vertikal olishingiz mumkin, garizontal olish mumkin emas. Oddiy video olish mumkin, lekin rolik olish mumkin emas. Rolikdan maqtab olish mumkin, yomonlab olish mumkin emas. Rahbariyatdan so'rashingiz mumkin, lekin oldiga kirish mumkin emas. Xullas, syomka qilish mumkin, lekin mumkin emas. O'zi umuman nima uchun aynan shu mavzuga qo'l urdingiz? Endi bu mavzu hozirgi paytda ancha aktualda. Ko'plarni qiynayotgan savollar bor orasida. Shu savollarga qanaqadir tomondan javob topishga harakat qilib ko'rganmiz. O'sha savollarni prosta ko'tarib ko'rishga harakat qilib, odamlarga ko'rsatishga harakat qilganmiz. Endi syomka qilish mumkin emas ideyasini Feruz olib kelgan. Endi uni nima deydi, anchadan beri qiynayotgan. Nafaqat ular, buni butun ijodkorlar yaxshi bittada yaxshi tushunishdi va yaxshi qabul qilishdi. O'zi blogerlikni boshlaganingizga qancha bo'ldi? 12-noyabr kuni boshlaganman. Bo'lgan kunigacha eslab qolsam. 12-noyabr kuni boshlagandim. 12:00 dan bo'ldi men bloger bo'laman. Shunaqa. Qarasan, hamma bloger bo'ldi. Men blogerlik qilib video olmayman dedingiz. Jamoada necha kishi bor? 2 kishi. Ano, boshqa hech kim yo'q. Bolalar bor yana, Sherzod bor yana, Hamdam degan do'stimiz bor. 4 kishimiz obshi. Ular qanday vazifalarni bajarishadi? Operatorlik. Ular ko'pincha shu nima, organizatsion ichasidagi yordam beradi. Tashkil ishlar yordam beradi. Syomkada shu partner bo'lib ishlaymiz birga. Juda talantli bolalar, yaxshi bolalar. Feruz, sizda ham fikr bormi? Ya shu Syomka qilishga qaytaylik. O'sha yuzlarga tabassum yugurdi-da, o'sha syomka qilish mumkin degan o'sha ideya haqida.
Ya o zaman azaldan kıynırdı. Yani bu bir de vay, kılıylı mı şimdi kıl? Bilmedim ya. Kılıylı. Galatı değil. Yani telefonda alış mümkün, kamerada alış mümkünmez. Kamerada basıyız. Yani Toshkent City'de galatı konu koydu bari kendime. Yani, telefonda alış mümkün, lakin çırağla bile mümkünmez. Yani ne dedim? Yani galatı değil. Ben de kılgülü tüyüle. Davay, davay. Şuna kadar opkuruldu. Bu, hakikaten alkışkı sazavar oldu. Ve cüde kopçilikini. İtibarını tarttı. Babur, ben de blogger buldunuz, uyğandınız, buldum. Ben bugün bloggerim dediniz. Lekin yönelişi tanlaş, biraz barbar özgeçe yönelişi tanlagansız. Oşa çet el musikalarına, özbekçe sözlerden faydalanıp, yumur şeklinde alıp çıkıyapsız da. Qayerdan çıktı bu gaye, kimden geldi? Endi bu narsa bolalikdan beri bor edi. Rap oqish. Endi rap oqish emas, umuman qo'shuvchilarni qo'shig'ini olardim-da, endi she'rini bilmasdim, so'zini bilmasdim, o'zimnikini aytib olardim. O'sha bir xil motiv. O'zimnikini aytib olardim, bu bolalikdan bo'lgan bunaqa nima. Keyin o'ylardim-da, endi dunyo tanigan qo'shuvlar bor, hitlar bor. Nima uchun mana shu o'zbek tilida emas mana shu narsada dedim-da. И ko'plarni tarjima qilma qilsangiz, bizani internetda to'g'ri kelmaydi degan so'zlar, yaxshi so'zlar emas. Shuning uchun o'zimizni auditoriyaga moslashtirib, o'zbekcha sayqalib, o'zbekcha. Demak, bolalikdan o'sha musiqaga sayqal berishni boshlagansiz. Keldi bahor gul ochdi kurtak, olib qolinglar sumalak. Sumalakni dodasi, pishirgan xotinim xolasi. Mana nishonni sizga akajon, yeb ko'ring tamiga javob. Yayraydi uyingizda bolajon, qo'lingizni tiqmang akajon. Sumalakdan men tosh topdim, bir parcha quyosh topdim. Ko'ksimda yondi umid, bir ajib sirdosh topdim. Sumalakdan men tosh topdim, bir parcha quyosh topdim, ko'ksimda yondi umid, bir ajib sirdosh topdim. Şimdi bugünkü kun mavzumuz bizni bolalikdagi sho'xliklar edi. Keling o'sha bolalikdagi sho'xliklarni bir eslasak, mana bu yerda hozir Feruzbek bundan bir necha yillar avval o'zlarini sho'xliklarini aynan bizni telekanalimizda, Mini Yurtim telekanalida amalga oshirganlar. Ona shu bolalikdagi sho'xliklar haqida bir eslasak. Bolalikda emas, katta bola paytimda, yosh bolani sho'xligini qilib qo'ygan mani, katta televizorga magnit tekkitsa, ekranni g'alati bo'lib qolishini bilmaganman. Bir 6-mi, 7-mi, katta bola paytimda tekkizib buzib qo'yganman televizorni. G'alati ko'rish million bo'lib qolgan, rasa ustimdan ko'rish. Kimni televizor edi? O'zimizni uyda. O'chirib, tokladan sug'urib, ichkaridagi xonaga kirib o'tirganman, katta bola. Jon istasi o'r qilyapman. Boburjon, siz shu bolaligingiz haqida nimalarni eslaysiz? Sho'xlik juda ko'p. Bolalikda pastdan hammani ovora qilib yurardim. Doim qatimdir singan, doim qatimdir qanaqadir problema bo'lgan. Bola bo'lsang sho'x bo'l degansiz-da o'zingizga. Bolalikdagi sho'x bo'lganman. Lekin yaxshi o'qiganman. Sho'x bo'lganman, yaxshi o'qiganman. Bir marta bitta bolani urib qo'yganman o'sha yomon sho'xligim. Bu ham kulgili bo'lgan. Ana endi qimirlamang. Nimaga? Qimirlamang orqangizda. Orqasida chayon yuribdi-da, qarab oling, siki qimirlamay bo'ldi. Qimirlamay turing, qimirlamay turing. Iltimos qimirlamay faqat, xo'p. Qo'qtayla, mana mana qizdi. Bugungi kunni eslatib qo'yish maqsadida hazil qildim. Menimcha birinchilardan bo'lib hazil qildik. Yana bir boshqa kasbingiz ham bor ekan deb eshitdik. Oldin men Rossiyada ishlardim. Rossiyada o'qiganman, madaniyat institutida. Keyin o'sha yerda bitirib, kinoda rejissyor yordamchisi bo'lib ishlaganman. Birinchi shu pastki nimasidan kinoda hamma nima sohasi bo'lsa, hammasini ishlab ko'rganman. Shu yaxshi kaskadyorlik. Men oxiri kaskadyorlik qilishni boshladim. Boburjon, bir narsa ko'rsatib bering, o'sha yerdagi bo'lgan narsa. Sal yengilroq biror narsasi bo'lsa. Yo'q, mayli, sahna jangi o'tganmiz. Bu narsa ko'rsatamiz. Bironta qani? To'xtanglar, to'xtanglar. Hozir bitta joy qolib ketdi-da. Siz nima qilasiz? Tez yordamimiz. Yo'q. Tayyormisizlar? Aha. Birinchi action. Referee misiz? Boks deyiladi, hech bo'lmaganda action emas. Boks deyiladi. Ikkinchi dubl. Boks. Bitti bu şey aklıma geldi ya kuşum bana geldi.
qo'ying. O'sha bu tanani bo'shatish mashqiga bog'liq bo'ladi, to'g'rimi? Bu oddiy mayda nimasi, ko'pincha shunaqa narsalar chaqirishadi. Nima deydi? Atagrovich qilish kerak. Главный герой bo'ladi. Aha. U bilan yomon odamlar urushadi. To'xtatdinglar shu joyda, hali davom etsin, davom etsin. 2-chi raund. Aha. O'q tegishchi, o'q otilishi bo'yicha ham bu narsa ko'rsatib bera olasizmi? O'q otilishi bo'yicha o'q pasatkasiga o'tda ko'pincha nima? Yelkaga otamiz. Yelkaga otam. Nega omonamonga kech qolib kelding? Yana bitta. Yo'q, bo'ldi, yo'q. Yana boshga ham otib qo'yalar. Yo'q, yana bitta. Yana boshga ham otib qo'yalar. Mehmonlar kech qolmaydigan bo'lishadi. Qo'y, gap yo'q, gap bo'lishi mumkin emas. Keling, marhamat. Bobur. Ana, shunaqa qilib ish qilib, har mehmonimizni bitta-bitta otib ko'rsak, pollarimiz ham ancha toza bo'lib qoladi. Do'stlar emas. Sal qoldi hozir Rostakamdan bitta urib, hazildi deyorar bitta. Do'stlar emasin. Tashrif uchun katta rahmat. Do'stlar, Mening yurtim telekanali nomidan sizga maxsus sovg'alarimiz bor. Ushbu sovg'ani qabul qilasiz. Studiyamizda hech kim qurib ketmaydi, Feruzbek. Marhamat, mazza qilib o'qib, yana bir g'oyalar chiqishi tabiiy. Bu kitobda O'zbekistondagi viloyatlar haqida ma'lumotlar, tarixiy obidalar haqida ko'proq ma'lumotlarni o'rganasiz, bilasiz, o'qiysiz va hattoki chiroyli rasmlarni ham ko'rib, bormagan joylaringizga sayohat qilish imkoniyati sizlarda bor. Eng muhimi, bularni syomka qilish mumkin. Rahmat katta, yigitlar, xursand bo'ldingiz albatta.